assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzuyimiz pluglarni turlari vazifasi tuzilish va texnologik ish jarayonlari haqida mavzuyimizni maqsadi pluglarni turlari vazifasi tuzilish va texnologik ish jarayonlarini o'rganish asosiy vazifalar yerga asosiy ishlov berish mashinar ularga qo'yilgan agrotexnik talablarni o'rganish ikkinchisi pluglarni turlari tuzilish va vazifalarini o'rganish uchinchisi esa puluglarni texnologik ish jarayonlarini o'rganish demak darsimizni boshlaymiz har qanday ekin ekiladigan madaniy tuproqlar ikki xil usulda ishlov beriladi ya'ni birinchisi an'anaviy ishlov berish ikkinchisi esa resurs tejamkor ishlov berish usullaridan foydalanadi an'anaviy ishlov berishda biz asosan pluglardan foydalanamiz ya'ni yerni shudgorlab ishlov beramiz bunda yerni shudgorlashdan asosiy maqsad yerni ustki qatlamini ag'darish ya'ni ustki qatlamini ostiga ostki qatlamini esa ustiga chiqarishdan e, iborat bo'ladi e, buni asosiy sababi e, tuproqda ustga e, kuchsizlangan e, ya'ni mikroblarga to'lgan har xil o'simlik va hayvon qoldiqlaridan iborat bo'lgan qatlamni tuproqning ostiga tashlab e, oradan ma'lum vaqt o'tgandan keyin u yerda e, chirish e, protsesi e, natijasida u yerda chirindilar hosil bo'ladi e, ostga chirgan qatlamimiz yuqoriga chiqadi va boy tuproq yuqoriga chiqish e, natijasida biz yerdan unumli e, hosil olishimiz mumkin bo'ladi shu e, sababli biz yerda ag'darib ishlov beramiz bu yerni ag'darib ishlov berish asosiy e, yerdagi asosiy ishlov berish hisoblanadi ya'ni an'anaviy usulda mana shunday texnologik ish jarayon amalga oshiriladi resurs tejamkor usulda esa yangi zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holda yerga ishlov beriladi misol uchun num texnologiyasi ya'ni yerda faqat yigirma besh foiziga mexanik ishlov beriladi qolgan qismlari esa qolgan qismlarga qismlariga orqali begona yo'qotish yoki yerga yuz ishlov berish orqali ishlar amalga oshiriladi demak yerga asosiy ishlov berishda puluglardan foydalanamiz yerga pulug bilan ishlov berishdan asosiy maqsad tuproq palaxsasini ag'darishni ta'minlashdan iborat bo'ladi ag'darish jarayonida tuproq maydalanadi hamda yumshatiladi demak yerga ishlov berishda quyidagi agrotexnik talablarga rioya qilinishi kerak bo'ladi ular quyidagicha har yili ekin ekiladigan yerlarni kuzgi shudgorlashda hamda qoriq yerlarni birlamchi shudgorlashda chimqirqar yoki burchak kesar bilan jihozlangan pulug'dan foydalanish maqsadiga muvofiq bo'ladi shudgorlangan yerni takroriy haydashda hamda sochilgan ko'ngni ko'mishda chimqirqari plugdan chimqirqarsiz pulug'dan foydalanish mumkin bo'ladi E, serildiz joylarda palaxsani ag'darib kesaklarni maydalashga intilmasdan shudgorlash kerak kesaklar keyinchalik boshqa qullar yordamida maydalanadi yöre. sertosh yerlarni saqlagichli pluvlar bilan ishlanadi tuproq eng qulay namlikda ya'ni o'n olti o'n sakkiz foiz namlikka ega bo'lganda agrotexnik muddatlarda kamida yigirma sak yigirma santimetrda qolgan makka makkajo'xor va paxta uchun esa kamida o'ttiz santimetr chuqurlikda shudgorlanishi lozim bo'ladi shudgovlash chuqurligining amaldagi o'zgarishi agronom tayinlagan miqdordan plyus minus besh foizdan oshmasligi kerak plugning ishchi qamrov kengligi konstruktiv qamrov kengligidan o'n foizdan ortiq farq qilmasligi kerak ya'ni o'ngga chapga surilishlar hisobi o'n foizdan ortmasligi kerak bo'ladi shudgorlash natijasida o'simlik qoldiqlari sochilgan gung to'liq ko'milishi kerak bo'ladi agar ko'milmaydigan bo'lsa u yerda chirish protsesi yaxshi davom etmaydi shuning uchun to'liq ko'milishga talab qilinadi har bir korpus ag'dirgan palaxsalardan paydo bo'ladigan to'ngchalar balandligi besh santimetrdan oshmasligi talab qilinadi shudgorlangan E, joylarda baland tuproq uyumlari va o'ta keng ochilgan cjo'yaklar bo'lmasligi kerak bu bunday holat yuzaga e, keladigan bo'lsa u yerda qo'shimcha operatsiyalarni bajarishga ya'ni iqtisodiy samaradorlik pasayishiga olib keladi dala chetida agregatning burilishi uchun haydalmasdan qoldiriladigan yo'lakcha ya'ni uvatlar ko'ndalangi to'liq chuqurlikda shudgorlanishi kerak demak biz dalada ishlov beradigan ya'ni yerga asosiy ishlov beradigan pluglarimizi o'zi bir necha turlarga bo'linadi ya'ni ular vazifasiga traktorga ulanish usuliga konstruksiyasiga ko'ra korpuslarni soniga ishchi tezligiga ko'ra bir necha turlarga bo'linadi mana bu yerda rasmda ko'rsatilyapti pluglar <coughs> a madaniy puluglar bular asosan har yili yerga ishlov işte, har yili yerga ishlov beriladigan joylarda ishlatiladi madaniy korpusli puluglar b tezkor puluglar tezkor puluglarimiz asosan o'n o'n, on, on ikki kilometr soat tezlikda ishlov beriladi agar bu mm, tezlikdan biroz kamayadigan bo'lsa texnologik jarayon yaxshi amalga oshirmaydi ya'ni tezkor pul yuqori tezlikda ishlagani sababli palaxsani a va b palaxsani o'zidan o'ttiz qirq santimetr uzoqroq irg'itadi natijada u yerda palaxsa kinetik energiya ta'sirida yerga tushgandan keyin u yerda deformatsiyalanadi ya'ni maydalanib ag'dariladi qisman ag'dariladi universal puluglardan asosan mexanik og'ir bo'lgan tuproqlarda shudgohlashda foydalanadi o'yiqlik yeda berilyapti o'yiqli korpusli puluglar asosan ustki qatlami unumdor bo'lgan tuproqlarda foydalanishda ishlatiladi sababi bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsanglar olti pastki lmex pastki qatlamdi ag'daradi ad ya'ni yumshatib ketadi xolos ustki e, le esa ustidagi unumdor qatlamni ag'daradi bu e, bunday turdagi korpusli korpusliln foydalanishdan korpusdagi pluglardan foydalanishdan maqsad unumdor qatlamni yillar davomida oshirish maqsadida foydalanadi ya'ni unumdor qatlami oz e, bu unumdor qatlamni oshirish er maqsadida agar yerda unumdor qatlamini ag'darib bir to'la bir yuz sakson gradusga ag'daradigan bo'lsak ostidagi unumsiz qatlam yuqoriga chiqadi natijada biz ekin ekkanimizda o'zimiz o'ylagan hosildorlikka ega bo'lmaymiz shuning uchun unumdor qatlamni yuqorida saqlagan holatda pastki qatlamni yumshatish uchun shunaqangi ana korpusli plklardan foydalaniladi endi bu yerda f bilan ag'dargichsiz puluglar ko'rsatilyapti bu yerda ag'dargichsiz puluglar asosan shamol eroziyasiga suv eroziyasiga moyilligi yuqori bo'lgan tuproqlarda ag'darishdas yumshatishda foydalanadi bu yerda ag'darmasdan yumshatiladi ya'niki faqat u yerda tilib ketadi ya'ni u yerda yumshatib ketadi ag'darilmaydi agar ag'darib tuproq kesaklari maydalanadigan bo'lsa donadorligi ortib uh, changsimol zarrachalar ko'payadigan bo'lsa uh, shamol eruzasi orqali unumdor qatlam uh, boshqa zonalarga o'tib uh, ketishi mumkin bo'ladi shuning uchun faqat ag'dargichsiz luglardan foydalanib unaqa uh, joylarda uh, ish amalga oshiriladi keyingisi gda shuni berilyapti uh, uh, bu yerda qurama rotatsion pluglar kombinatsiyalashgan rotatsion pluklar berilyapti bu rotatsion pluglar bilan yerga ishlov berilganda Yani orqasidan qo'shimcha maydalash uchun freza yoki boshqa turdagi qishloq xo'jaligi mashinalarini ishlatish talab qilinmaydi chunki bu yerda ko'rib turganla ag'dargich yarim ag'dargich aylanib turadigan markazdan qochma kuch ta'sirida ishlaydigan roterga keladi o'sha roter u yerdagi kesakni maydalab atrofga yonlariga sochib ketadi ya'ni intensiv ravishda maydalab ketadi hashda berilyapti bu yerda disqsmon e, korpusli di pluglar ifodalanyapti disqsimon korpusli di pluglar asosan qurg'oqchiligi e, yuqori bo'lgan tuproqlarda mexanik og'ir bo'lgan tarkibi ta, ta, mexanik og'ir bo'lgan tuproqlarda hamda ham e, suv namligi yuqori bo'lgan shalpayalarda shudgorlashda e, foydalaniladi endi bu yerda asosiy qismlari berilyapti A, bir bilan barcha suratda bir raqamda leme berilyapti ikki ag'dargichlari uch ustunlar to'rt trak taxta ya'ni dala taxtasi besh yuqori lemeh olti pastki lemeh yetti lemeh kengaytirgichi sakkiz qalqon mana bu f rasmda suratda ko'rib turganinglar ag'dargich kopusda sakkiz qalqon bilan berilyapti mana shu qalqon ya'ni tuproqda ustuni yiyilishini oldini olib turadi shuning uchun u yerga to'siq qo'yiladi qalqon deb nomlanadi to'qqiz rotor ya'ni o'sha biz aytgan yani, kombinatsiya universal e, kombinatsiyalashgan qurama kombinatsiyalashgan plugimiz rotor markazidan qo'shma kuch ta'sirida ishlaydi ya'ni tuproq palasasini maydalash uchun xizmat qiladi o'n disk ya'ni o'sha diskmo pluglardi diski asosiy ishchi quroli o'n bir burchak kesar mana shu dismo qurolda disk harakat yo'nalishi bo'yicha qirq qirq besh gradus burchak ya'ni hujum burchagi o'rnatiladi shudgor tubiga nisbatan yetmish gradusga qiya holatda o'rnatiladi keyingisi vazifasiga ko'ra pluglar oddiy hamda maxsus turlarga bo'linadi oddiy pluglarimiz asosan shudgorlanayotgan palaxsani faqat o'ng tarafga ag'darib ishlov beradi maxsus pluglarimizga misol qilib bittasini keltirdim bu aylanadigan aylanma pluglar ya'ni оборотный plug deyiladi bu оборotный pluglar ham o'ng tarafga ham chap tarafga ag'darish natijasida shudgor tekis chiqadi shuning uchun bu maxsus plug hisoblanadi endi traktorga ulanish usuliga ko'ra pluglarimiz uch e, xil bo'ladi tirikalma osma hamda yarim osma turlari bo'linadi mana bu strelka bilan ko'rsatganimiz e, tirkash moslamasi trikamaplugnii e, osma pluglarda esa manaqa 3 e, nuqtali 2 nuqtali osish qurilmalaridan foydalanamiz traktor osish uchun keyingi slaydimizda e, korpuslar soniga ko'ra yani bir korpusli mana yani ko'rib turibsizlar hamda ko'p korpusli, korpusli turlari mavjud puluning ishchi qismlarini bevosita tuproqqa ta'sir etuvchi pichoq chimqirqar korpus chuqurlatgichlar tashkil qiladi mana bu suratda e, ko'rsatilyapti pu ishchi qismlarni joylashtirish sxemasi birinchi raqamda pichoq tasvirlangan ikkinchi raqamda chimqirqar uchinchi raqamda asosiy korpus to'rtinchi raqamda esa chuqurlatgich o'rnatilyapti de. demak asosiy ishchi qismlarni joylashtirish barcha qismlar ramaga e, mahkamlanadi birinchi bo'lib e, ramaga e, pichoq o'rnatiladi e, pichoqdan keyin chimqirqar e, o'rnatiladi chimqirqardan keyin plug asosiy korpusi e, oxirida esa chuqur yumshatgich o'rnatilyapti sababi bularni ish jarayoni e, vazifasiga ko'ra shunday e, joylangan ramaga sababi birinchi o'rinda pichoq maxsus palaxsani haydaladigan joydan yerda kesib ketadi kesib ajratib ketadi ya'ni shudgor devorini e, pokiza ya'ni shu e, şu, shudgor devorini tekis bo'lishini ta'minlaydi e, chimqirqar esa chimlik qatlamni ma'lum bir chuqurlikda kenglikda kesib turib shudgor tubiga o'zidan oldingi haydalgan shudgor tubiga tashlab ketadi asosiy korpus esa abcd b e, palaxsani ajratib turib e, kesilgan pichoq orqali kesilgan palaxtani u yerdan ajratib e, ag'darib e, yoniga tashlab ketadi chuqurlatgich esa o'sha shudgorme hosil qilgan pultovonni e, buzib tilib ketadi ya'ni o'sha ildiz sistemasini rivojlanishiga e, yaxshi natija beradi chuqurlatgich bilan ishlov işte, berilgan tuproqlarda demak e, yuqoridagi suratda yonbosh tarafdan ko'rinyapti pastdagi suratda esa yuqoridan ko'ringan e, tasviri berilyapti keyingisi demak pichoqlar haqida gaplashamiz pichoqning vazifasi korpusni oldi joylashtiriladi tuproq qatlamini vertikal tekislikda haydalmagan dala tomonidan tayinlangan joyda tilib ketadi va shudgor devorni silliq bo'lishini ta'minlaydi demak e, pichoqlarni vazifasini mana aytib o'tdim pichoqlarni o'zlari ham uchta turda bo'ladi birinchisi disksimon pichoqlar ikkinchisi chopqisimon pichoqlar uchinchisi esa chang'isimon pichoqlardan iborat bular uchala turi ham maxsus dalani o'sha tuproqda mexanik tarkibiga ko'ra tanlanadi disksimon pichoqlar madaniy tuproqlarda ya'ni har yili ishlov beriladigan tuproqlarda qo'llanilsa chopqisimon pichoqlar nisbatan o'rmon o'rmonboplar chakalak uh, chakalakzorlarda foydalanadi agar disksismon pichoqda chakalakzordan foydalanadigan bo'lsa ildizlarga uh, kelganda uh, ildizlarga to'qnashganda disk ko'tarilib turib ildizni kesmasdan davom etib ketadi lekin chopqisimon pichoqlar esa chopqisimon chamg'isimon pichoqlar o'sha ildizni kesib ketadi agar kesolmasa tuproqni yuza qatlamga chiqarib ketadi chimqirqar e, ikkinchi e, ishchi qism bu chimqirqar chimqirqar serildiz chim serildi, bosgan yani yerlarda haydashda ishlatiladi işte, va korpus bilan pichoqning o'rtasida joylashtiriladi chimqirqar asosan sakkiz o'n ikki e, santimetrli hamda asosiy korpusda uchdan ikki qismiga teng bo'lgan e, kamrov kenglikda e, paraxsani ajratib oladi ya'ni chimli joyda ajratib oladida shudgor tubiga tashlab ketadi asosiy korpus asosiy korpus pulning asosiy ishchi qismi hisoblanadi korpus a chuqurlikdagi va b qamrov kenglikdagi palaxsani yerdan ajratib oladi va uni bir bircə, yuz o'ttiz bir yuz ellik bir yuz ellik bur gradus burchakka burib ag'daradi natijada palaxsa deformatsiyalanib maydalanadi demak asosiy korpusni o'zi ham bir necha qismlardan detallardan tashkil topgan birinchisi leme ikkinchisi ag'dargich uchinchi strak taxta yana dala taxtasi to'rtinchisi ustun demak lemexmiz tuproq palaxsasini tagidan kesib yerdan ajratadi biroz ko'tarib uni ag'dargichga uzatadi ish jarayonida zichlangan tuproq leme sirti bo'ylab katta bosim bilan siljib o'tishi natijasida uning tig'i tez, tez yiyilib o'tmas va ensiz bo'lib qoladi agar o'tmas bo'lgan lemexdan foydalanib shudgor qiladigan bo'lsak bu plugning suddashga bo'lgan qarshiligini o'ttiz foizga oshirib yuboradi ham bir necha turlardan iborat bir necha turlarga bo'linadi birinchisi trapetsiyasimon a ikkinchisi bmiz iskanasimon d uchburchaksimon y esa o'z uz o'zidan o'tkirlanuvchi lemexga bo'linadi demak eng ko'p tarqalgani trapetsiyasimon lemex hisoblanadi trapetsiyasimon lemexda bu yerda bir o'sha lemex uchi uch qismi ya'ni tumshuq qismi ikki magazin deyiladi ya'ni o'sha şey lemex ishlov berish natijasida yerga ishlov berish natijasida yeyilgandan keyin uni qizdirib turib o'sha magazindagi ya'ni zaxiradagi metalni bolg'alab yana oldingi holatiga qaytarish imkonini beradi uch to'rt marta oldingi oldingi holatiga qaytarish imkonini beradi uchinchisi esa tovon hisoblanadi to'rtinchisi tix' endi bu yerda mana o'z o'zidan o'tkirlanadigan mexn ko'rib turibmiz ye rasmda ushbu lemex quyidagicha tuzilgan ya'ni uni yumshoq qatlamini ostiga qattiq qatlam e, payvandlanadi ya'ni o'sha qattiq qatlam e, sarimayt bo'lishi mumkin o'sha sarmat qatlami qoti e, e, payvandlangandan keyin e, yumshoq qatlam ishlov işte berish natijasida yeyilib e, ostidagi qattiq qatlam ochilib boradi shunday e, holatda u o'z öz o'zini o'tkirlab e, ishlatishimiz mumkin bo'ladi demak ikkinchi e, asosiy korpusni ikkinchi qismi bu ag'dargich hisoblanadi e, atval ya'ni ag'dargich le orqali o'tgan tuproq palasasini qabul qiladi haydalmagan yerdan uzib olib e, agar pichoq o'rnatilmagan bo'lsa uzib oladi pichoq o'rnatilgan bo'lsa e, kesilgan palasani ko'taradi va yon tomonga surib siljitadi maydalaydi va ag'daradi ag'dargichlar ham bir necha turlarga e, bo'linadi slindrsimon onusimon bo'ladi vinsimon bo'ladi sindroid slindroidsimonlari bo'ladi madaniy korpuslarda asosan sindroid simon madaniy sirtdagi ag'dargichlardan foydalanadi keyingi ishchi qismimiz trak taxta ya'ni dala taxtasi deyiladi bu taxta deyilganda albatta ko'z oldimizga yog'och kelmasin bu nomi shunaqa пева daska deyiladi ruscha nomi o'zi trak taxta deb nomlanadi trak taxta shudgor devoriga tiralib sirpanib harakatlanadi ag'darilayotgan tuproq palasasining qarshilik kuchi ta'sirida korpus yon tomonga burilib ketmasligi uchun tayanch bo'lib suyanchi bo'lib xizmat qiladi uni to'g'ri yo'nalishda barqaror bar harakatlanishini barqaror harakatlanishini ta'minlab beradi de, e, demak bu yerda kengaytirgichli dala taxtasi tasvirlanyapti d da e va f da tray taxtani shudgor tubi va devoriga nisbatan o'rnatilishi ko'rsatilyapti demak tray taxta shudgor devoriga nisbatan ikki uch gradus shudgor tubiga nisbatan ham ikki uch gradus qiyalikda o'rnatiladi bir taxta ikki kengaytirgich uch kergichlar agar e, yana qisqa ma'lumot berib o'taman agar dala taxtasini ishlatish mobaynida yeyiladigan bo'lsa uni bir yuz sakson gradusga o'girib turib keyingi tomonini ishlatishimiz mumkin bo'ladi dala taxtasini ma'lum o'zini e, e, uzunligi va hajmi yuzasi bo'ladi e, yuzasi bo'ladi agar mm, belgilangan me'yordan uzaytirib yuboradigan bo'lsak dala taxtasini e, unda korpuslar orasidagi masofa uzun bo'lib ketib qolishi mumkin agar belgilangan me'yordan ozaytiradigan bo'lsa, e, korpusimiz ravon harakatlanish ta'minlanmay qoladi shuning uchun hisob kitoblarga amal qilgan holatda dala taxtasining uzunligini topish kerak bo'ladi keyingi detal ustun hisoblanadi ya'ni stoyka. Hmm, o'zi asosan bu o'zi ish bajarmaydi pulu bilan ishlov berilayotgan lekin bilvosita o'sha jarayonga ta'sir qiladi chunki barcha o'sha leme ag'dargichlar mana shu ustunga mahkamlanadi ustun shakli va o'lchamlari p ish sharoitiga moslanib qabul qilinadi va sifatli chkoyn yoki polatdan quyiladi ayrim vaqtda штамповкаlanb tayyorlanadi demak bu yerda ustunni bir necha turlari ko'rsatilyapti ada quyma ustun a b bashmaqli dda G simon ustun y va fda ko'ndalang kesimi dumaloq va to'rtburcha bo'lgan ustunlar ko'rsatilyapti chuqurlatgich chuqurlatgich asosiy korpusdan keyin o'rnatiladi unga nisbatan chuqurroq o'rnatiladi sababi o'sha puluk tovonni buzib ketishi kerak korpus lei sichlab ketgan puluk tovonni tilib buzib ketadi o'simlik ildizining rivojlanishi yaxshilanadi suv almashinuvi yengillashadi keyingi slaydimizda e, plugni texnologik ish jarayoni tasvirlangan mana ushbu suratda e, e'tibor bergan bo'lsanglar o'sha a ya'ni yuqoridagi suratimiz chimqirqarsiz plug bilan ishlov berish jarayoni ko'rsatilyapti pastgi b e, surati esa chimqirqari bilan ishlov berishdagi bu yerda ozgina anglashmovchilik bo'lgan a rasmda chimqirqari bilan ishlov berilayotgan plug tasvirlangan b, b rasmda esa chimqirqarsiz plug bilan ishlov berilayotgan texnologik ish jarayon tasvirlangan bu yerda bir e, raqamda dastlab o'sha e, disksimon pichoq demak disksimon pichoq palaxsani kesib ketadi E, ikki chimqirqar demak chimqirqar e, asosiy korpusdan e, ma'lum balandlikda o'rnatiladi ya'ni sakkiz o'n e, ikki santimetr chuqurlikdagi palaxsani uchdan ikki korpus asosiy korpusi uchdan ikki qismiga teng bo'lgan palaxsani e, kesib ajratib shugor tubiga tashlab ketadi demak uchinchisi asosiy korpus berilyapti a b s d palaxsani e, kesib e, kesib ajratib olingan palaxsani bir yuz o'ttiz bir yuz sakson gradus atrofida burib ag'daradi to'rt ustun besh ag'dargich olti lemex yetti dala taxtasi shudgor taxtasi a bilan shudgorlash chuqurligi belgilanadi b bilan esa korpusning kamrov kengligi belgilanadi sigma palaxsani engashish burchagi palaxsani engashish burchagi juda ham eng kerakli bo'lgan faktorlardan biri hisoblanadi sababi o'sha sigma ya'ni engash burchagi agar belgilangan me'yordan ortiq bo'ladigan bo'lsa shudgorlash jarayonida palaxsa ag'darilmaydi ya'ni o'zini dastlabki holatiga qaytib qolishi mumkin agar palaxsani engish burchagi yuqori bo'ladigan bo'lsa o'sha vertikal holatda ya'ni o'ng tarafga ag'darish moyillig yuqori bo'ladi mana bu yerda chimqirqarsi ishlayotgan korpusda palaxsasini ag'darilish jarayoni tasvirlangan albatta ideal holatda mana shunday to'g'ri to'rtburchak shaklida deb faraz qilamiz palaxsalarni shu yo'llan palaxsani demak yerdan ko'ndalan kesimi haydash chuqurligi a ga teng bo'lgan a b korpusning qamrov kengligi b ga teng bo'lgan a d uzunligidagi burchak ko'rinishdagi a b s d palaxsani ajratib oladi demak bu yerda mana ko'rib turganinglardek a b s d palaxsa to'g'ri to'rtburcha shaklda berilyapti kichkina a bilan haydov chuqurligini kichkina b bilan esa korpusning qamrov kengligi tasvirlangan oddiy blog bilan ishlov berilayotganda palaxsa doim o'ng tarafga ag'dariladi e'tibor bersanglar bu yerda a b s d palaxsa o'ng tarafga shudgorlanayotganda a nuqta bo'yicha o'ng tarafga og'adi ya'ni bu yerda a d a a bir c bir d bir nuqta holatda mana punktr chiziqlari bilan ko'rsatilyapti vertikal tik holatga keladi palaxsa va plugda davomiy harakat natijasida yana u o'ng tarafga og'adi ya'ni bu yerda d bir a bir b bir c bir, bir holatga keladi va o'zidan oldingi palasaga o'zidan oldingi bo'lgan palasaga boshlaydi bu yerda o'sha har bitta palaxsani e'tibor berayotgan bo'lsanglar d bir a ikki d ikki d ikki a uch d uch uchburcha o'xshash uchburchalar paydo bo'lyapti u yerda har bitta uchburchakda sigma burchak tasvirlanadi o'sha sigma burchak bu yerda engashish burchagi hisoblanadi mana shu engashish burchagi qancha yuqori bo'ladigan bo'lsa u palaxsani e, vertikal holatiga e, nisbatan moyligi yuqorilashib boradi qancha kichayadigan bo'lsa u gorizontal holatga nisbatan moyiligi shuncha yuqori bo'lib boladi bola, Uh, bu uh, yerda hisob kitoblarga ko'ra sigmani uh, sigma ellik ikki gradusga teng deb uh, hisoblangan endi bir yuz sakson gradusdan ellik ikki gradusda aydaydigan bo'lsak bir yuz yigirma sakkiz gradusni tashkil qiladi demak kamida de biz ag'darayotgan palaxsa bir yuz yigirma sakkiz o'zini dastlabki holatidan bir yuz yigirma sakkiz gradusga ke, uh, aylanishi kerak bo'ladi agar bundan kam bo'ladigan bo'lsa u uh, ag'darmasdan uh, faqat yumshatilib uh, shunaqangi chala texnologik te ish jarayoni chala davom etib qolishi mumkin e, shuning uchun agar mana shu vertikal holatdan diagonal bo'yicha vertikal holatdan og'adigan bo'lsa og'irlik kuch ta'sirida pluglarimiz o'sha biz tayyirlagan bir yuz o'ttiz bir yuz ellik bir yuz sakson gradusga ag'dariladi demak bugun sizlarga beradigan ma'lumotlarim qisqacha shulardan iborat edi bu yerda o'z e, uz o'zini tekshirish uchun e, savollarni keltirdim e, o'sha savollarni o'qib e, javoblarini berib e, tayyorlanib e, e, o'qib o'rgansanglar o'zinglarga yaxshi bo'ladi e, birinchi savolimiz chimqirqardan foydalanishda işte, qanday ijobiy natijalarga erishiladi ikki qanday sabablarga ko'ra har xil turdagi pluglardan foydalanamiz uch o'z o'zidan nima lim, lim, bilan farqlanadi menimcha mana shu savollarga dars mobaynida o'zim ham javob berib o'tdim bir qanchasiga agar men o'ylayman bu savollar sizlarga qiyinlik qilmaydi albatta fikrlab ozgina o'zinglar o'ylaydigan bo'lsanglar qiynalmasdan javob topasizlar degan umiddaman keyingi darslargacha sizlarga sog'lik tilab qolaman mayli sog' salomat bo'ling